Assalomu alaykum Universal bozor kanalining qadrli tomoshabinlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 7 may 2024 yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Bashqir mahallasida Simentalchi akamizlar xonadonlarida 13 bosh firmadan chiqqan yaxshi ko'chat xunochilarimiz bor ekan. Shularni sizlar uchun yoritib beramiz. Akala hammasi o'ta chiroyli narsalar ekan. Ana akala hammasi zo'r ekan. Yeb ichishlari sifatlari mana. Ularni onalari 30 ta 40 talab sut bergan ekan akala. Hammasi zo'r narsalar ekan mana. Kelinlar qaranglar mana akala. Hammasi zo'r ekan. Haligi bitta qo'raqib olaman 13 ta degan kalamizga juda tushadigan, bir-birini suzmaydigan oralarda gibridlari ham bor ekan. 7 ta gibrid, 6 ta nimasi bor, daniyasi bor, shu galishdan bor. 6 ta. 7 tasi gibrid. Sementalga galishdan bo'lib chiqdi. Mana akalar. Chujon. Bitta aylantirib o'rag ekan. Yaxshiroq ko'rinadi. Mana akalar. Aksariyati o'ta haligi noyoblardan topib bo'lmaydiganlardan. Mana mablag' kallalarni qaranglar akalar. Mana. Nima deyapti ular? Eh, turishini qaranglar ularni. Ishqovoz qiladigan akalar hammasi. Mana gibridlarimiz ham zo'r. Yaxshi narsalar. Mana. Ostlari. Hammasi yaxshi narsa. Kela. Mana ko'tlari ham baland hammasini. Chu jonivor. Chu. Aka bularimizni narxnavosi qanaqa bo'lyapti endi? Narxnavosi Asilbekka o'xshaydi. 2 dona kichikrog'i bor. Aha. 10 million 500 ming so'mdan 13 million so'mgacha baho qo'yamiz aka. Ha, eng arzoni 10 million 500. 10 million 500 ming so'mdan 13 million so'mgacha. Xo'sh, 6 oydan 8-9 oygachada kattalari. Yoshi 6 oy, kichinasi 2 ta bor, o'sha 6 oylik. Kattasi 8 oy, ha? Ha, kattalari aksariyat 8-9 oylik hozirda. Xolosa kuzga hammasi qochadi. Mana mana siz eng kichkinasimi? Kichkinalardan, ha, mana. Oldiga ketyapti yana bitta kichkiroq. Mana akalar kichkinalari shular. Mana qarasam kichkiroq. Bular ham jak kichkina emas. Sal farq qiladi xolos akalar. Farq ko'p emas deydi. Ko'p farq qilmaydi mana. Turishlarini qaranglar bularni. Hammasi. Haligi bitta joyga qilib olaman, bitta qo'ra qilib degan akalarimizga qanchadan qilib berasiz aka? Bo'ladigan yopishtirib haligi bitta deb oladigan qilib ayting aka. 11 million 700 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Bo'ladigan joyi shunaqa aka. Bo'ladigan, ha? Bo'ladigan 11 million 700 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, dastlabkasi ham bizdan chiroyli qilib olamiz. Vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandlagacha. Toshkentgacha qilib beraveraman. Toshkentgacha qilib berasiz, aka. Toshkentgacha dastlabkasini shunday qilib beraveraman. 11 million 700 ming. Akalar, mana 11 million 700 ming so'mdan 13 bosh. Mana. Hammasi mana akalar. 7 tasi gibrid, sementalka gibrid. 7 tasi gibrid. 6 tasi. Nima mablag' qaranglar akalar. Hozir Galishdan Daniya. Daniya davlatidan kelgan sigirlarimiz bollarda endi aka bu. Qorin bollari bular. Ikkinchi qorin bollari, ha? Sementallarga qo'yilganda bular. Nima bo'lsa? Ko'proq sementallarga qo'yilgan. Sementalga tortib ketgan ekan. Bo'ybastilari o'sha nimaga tortgan Galishdan. Rangi shunaqa bo'lib chiqqan. Gap yo'q. Aka nomerlarni bitta aytib qo'yaylik. 93lik 205 1104, 90lik 857 8070. Akalar bemalol telefon qilaverasizlar. Dishlarni qaranglar akalar. Eng kamida 25 ta sut beradi akalar, xudo xolasa. Yaxshilab 50 tagacha beryapti. Bular hozir 8 oy bo'lsa yana bir 2 oy kuzga qochadi-da qo'yingki. O'zidan o'tsa. Kuzga xudo xolasa aksariyat
o'ntasi qochardi. Bo'qotalar bo'lib qoladi, aka. Ey gap. Ozgina yem berib, sal chiroyli boqib olsa, bir kuchoy. Boqolsa. Bularimizdan aka yana bormi orqasida? Yo'q, boshqa yo'q ammo hozircha mana shu. Bunaqa ko'p sotavermaydi o'zi bunda. Katta firmalar firmalardan olish qiyinroq, o'zlari hali sutga ishlaydi-da endi. Chiqib qoldi. Shunaqa. Ekalar buni yaxshi narsalar ekan. Endi bularda baribir kamroqda hozir aksariyat bunaqangi unojlar kam uchrayapti. Chiqmayapti deyarli. Chiqsa ham tezda sotilib nima bo'lib ketyapti. Ko'pchilik hozir op sigir qilib mana shunaqa narsani izlagan akalarimiz ko'p. Mabodo tanishlaringiz izlab turgan bo'lsa ham videolarimizni podlistga qilib qo'yinglar. Hammasi yaxshi narsa. Bitta joyda bo'lsa haligi bir-biriga suzishib travma bermaydi. Mana. O'sha yoshligidan birga katta bo'lganimda bir-biriga urgangan bularimiz. Mana akalar. Mashlar gibrid. Mana bizga ham kallalari o'ta go'zal ekan. Hech joni sog' bo'lgan. Akalar kelaverasizlar Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Bachqir mahallasida. Akalarimiz nomerini aytib o'tib ketdik, nomerini qo'yib qo'yamiz. Mana. Hammasi yaxshi. Yebichlari, hamma yo'g'i joy-joyida ekan. Mana xonajonlarimiz hammasi akalar shoshilaydigan xonasi keldi. Tars. Menimcha hammasi ko'rindi deb o'ylayman. Mana akalar, suskalari ham uzun. Mana kallalari ham chiroyli. Hali ish qovoz qiladigan sigirlar bo'ladi akalar. Kelaverasizlar akalar. Hammalar firmalarga Alloh baraka bersin. Kam bo'lmanglar. Sağ olun, salamat olun.